Assalomu alaykum, siz bilan Feruza Rahmon. Bilingki, sizning vaqtingiz, e'tiboringiz, munosabatingiz, qiziqishingiz biz uchun juda ham muhim. Xuddi shu bois ham BBC O'zbek xizmati bundan buyog'iga, ya'ni hafta davomida imkoni bo'lgan darajada sizni o'zining kundalik ish faoliyati bilan tanishtirib borish istagida. Yaxshi xabaringiz bor, BBC O'zbek xizmati bbcuzbek.com manzili ostida o'zining veb sahifasiga, bundan tashqari Facebook, Odnoklassniki, Twitter, Telegramda va YouTubeda masalan o'zining akkauntlari va kanaliga ega. Endi bizni nima uchun kuzatib borishingiz muhim? Nimasi bilan qiziqarli? Agar bugun misolda oladigan bo'lsak, BBC O'zbek xizmati qator qiziqarli mavzular ustida ishlamoqda. Shulardan biri sifatida, demak, BBC O'zbek xizmati Ramazon oyi munosabati bilan tayyorlab borayotgan turkum lavhalarga to'xtalib o'tmoqchiman. Chunki bugun ulardan yana biri, Turkiyaning Istanbul shahridan tayyorlangan bir video lavhani e'tiboringizga havola etdik. U ham bo'lsa Istanbul shahridagi bir guruh o'zbekistonlik xotin-qizlarning yozgan iftorlik dasturxoni, to'g'riroq o'tkazgan iftorligi haqidagi lavha. Demak, ular bu iftorlik uchun Istanbul Pop markazidagi O'zbegim nomli qahvaxonani, yemakxonani ataydan tanlashgan. Chunki bu yemakxonada ma'lum bo'lishicha faqat o'zbek milliy taomlari tortiladi. Asl o'zbekistonlik oshpazlar ishlashadi. Undan tashqari xizmat ko'rsatuvchi personalgacha o'zbeklar ekan. Xuddi shu bois ham, demak, bu video lavhamizni nazardan qochirmang. Yana bir mavzumiz ham aynan Ramazon oyi bilan bog'liq. Bu mavzumiz Rossiyaning Moskva shahridan, ya'ni bugungi jonli muloqotimiz, haftalik jonli muloqotimiz ayni shu Ramazon mavzusi atrofida bo'ladi. Unda Moskvadagi muxbirimiz Sohiba Hayot, asli o'zbekistonlik mehnat muhojiri, ya'ni kosib bo'lib ishlayotgan mehnat muhojirining uyida bo'lib, iftorlik dasturxoni ustidan jonli muloqotni tayyorlaydi. Rossiya vaqti bilan, demak, iftorlik vaqtida bu jonli muloqotimiz efirga uzatiladi. Albatta, bizni Facebook va Odnoklassniki sahifalarimizda kuzatib boring va bu jonli muloqotimizga qo'shiling. Moskvadagi, Rossiyadagi Ramazon kayfiyat haqidagi fikrlaringiz bilan o'rtoqlashing. Buning uchun oldindan katta rahmat. Endi sizga yaxshi ma'lumki, Rossiya hisobiga aynan O'zbekistondagi eng katta sondagi mehnat muhojirlari to'g'ri keladi. Hatto rossiyalik mas'ullarning o'zlari ham so'nggi yillarda mamlakatda musulmonlar soni jadallik bilan ortib borayotganini e'tirof etishyapti va buning qisman, demak, Markaziy Osiyolik mehnat muhojirlari hisobidan bo'layotganini ham oshkora tan olishadi. Endi sizga yaxshi ma'lumki, birgina rasmiy raqamlarning o'zida Rossiyada mehnat muhojirligida band o'zbekistonliklarning soni hozir 1 milliondan oshishi aytiladi. So'nggi yillarda, demak, Rossiyada halol yemakxonalar, halol do'konlarning ochilgani kuzatiladi. Bundan tashqari, demak, qator yangi masjidlar ham ishga tushgan bizga ma'lum. Xuddi shu manzarada, demak, yana bir mavzumiz ham shu yaqin kunlarda e'tiboringizga havola etishni rejalayotgan yana bir mavzumiz ham aynan Ramazon oyi bilan bog'liq. Ma'lum bo'lishicha, demak, Moskvada so'nggi 2 yil ichida nisholda urf bo'la boshlabdi. Ya'niki, sizga yaxshi ma'lum, bu aksariyat Markaziy Osiyo davlatlarida Ramazon oyini asosan nisholda ramzantirib kelgan, chetda bo'lgan, muhojiratda bo'lgan, xorijda bo'lgan qay bir o'zbekistonlik bilan suhbatlashmang, ulardan aksariyati Ramazon oyida aynan nisholdan sog'inishlarini aytishadi. Ma'lum bo'lishicha, asli o'zbekistonlik, ya'niki samarqandlik mehnat muhojiri xuddi shu narsaga muvaffaq bo'libdi. O'tgan yili, demak, Moskvada nisholda ishlab chiqarishga kirishibdi. Moskvadagi muxbirimiz Sohiba Hayot, u kishining halol luqma firmasida bo'lib, bu firmaning faoliyatidan yaqindan tanishgan Ikromjon Berdiyev, ya'ni shu firma sohibi Ikromjon Berdiyevning o'zi bilan suhbatlashgan, bir dasturxon atrofida o'tirgan, o'sha Samarqandning noni bo'ladimi, qazi bo'ladimi, faqatgina nisholda ishlab chiqarish bilan kifoyalanmayotgan, demak, bu firmaning faoliyatini yaqindan o'rgangan. Bu video lavhamizni ham shu dam olish kunlarida e'tiboringizga havola etish niyatidamiz. Xuddi shu bois ham bizni veb sahifamizda va ijtimoiy muloqot tarmoqlaridagi akkauntlarimizda kuzatib boring. Bu xususdagi o'z munosabatlaringiz bilan o'rtoqlashing. Bundan avval, demak, BBC O'zbek xizmati yana Qirg'izistondan, deylik, Turkiyadan, bundan tashqari masalan Pokistondan, Afg'onistondan turli lavhalar, video tasvirlar yordamida, video suhbatlar yordamida Ramazon tarovati, shukuhi, kayfiyatini berishga harakat qilib keldi. Bu, demak, turkum lavhalarimiz, maqolalarimiz BBC O'zbek xizmatining eng ko'p ko'rilgan, eng ko'p o'qilgan lavhalardan, maqolalardan biri bo'ldi. Deylik, bu xususda ko'plab o'quvchilarimiz o'z munosabatlarini bildirishdi. Quyida ulardan ayrimlariga to'xtalib o'tsam, jumladan Istanbul
oyidagi Ramazon oyining o'ziga xosliklari haqida tayyorlangan videolavhamizga munosabat bildirarkan Sodiq hamma gaplarga qo'shilaman. Hatto mahalla ko'chalarida ham uzun stol-stullar bilan joy qilinib, mahalla ahliga iftor berishadi. Juda ham yaxshi tashkillashtiriladi. Hamma barobar bola-chaqalar bilan iftorlik qilishadi. Rayon hokimlari ham, mahalla muxtorlari ham xalq bilan juda yaxshi aloqada. Aralashib yurishadi, birga namoz o'qishadi jami masjidlarida. Ayniqsa yozgi ta'tillarda masjidlarda bolalar uchun Qur'on kurslari ochilib, istagan bola tekinga dars oladi deb ham yozibdi. O'shdagi butun mintaqada qiyosi bo'lmagan va faqat Ramazon oyida faoliyat yurituvchi iftor bozor haqida tayyorlagan videolavhamiz ham maqolamiz ham o'quvchilarimiz, followerlarimiz tomonidan juda yaxshi qarshi olingan. Birgina YouTube kanalimizda 13 mingdan ortiq kishi tomonidan tomosha qilingan, ko'plab munosabatlar bildirilgan. Deylik, bu videolavhani ko'rib bo'lib Sabr Madaminov o'zbek tugandarim sizlardan Alloh razı bulsun deb yozibdi. Demak, Ramazonning ilk kunlarida Moskvadagi muhbirimiz Sohiba hayot tayyorlagan videolavha ham qiziqish bilan qarshi olingan. Muhojirlar islomni yoyishmoqda yoki musulmonlashayotgan Rossiya sarlavhasi ostida chop etilgan videolavhamizga o'z munosabatini bildirarkan, jumladan Abu Yunusbek zo'r rolik tayyorlabsizlar. Alloh rozi bo'lsin. Barchaga Ramazon muborak derkan, Moskvadagi sunniy masjidlarning barchasida namoz o'qigani ularga hozir minglab odamlar sig'ish haqida yozibdi. Demak, azizlar, BBC O'zbek xizmatini yaqindan kuzatib boring. Bilingki, sizning fikrlaringiz, munosabatingiz, bosgan likingiz bizga juda ham muhim. Biz buni qadrlaymiz va bu uchun sizni hurmat qilamiz va oldindan rahmat aytib qolamiz. Bundan tashqari, yana bir bor eslatib o'taman, BBC O'zbek xizmati o'zining Instagram akkauntida ham Ramazon kayfiyati, tarovati, shukuhini suratlarda, videolavhalarda berib borishga harakat qilyapti. Bu suratlari, videolavhalari deyarli har biri minglab layklarga sabab bo'lgan. Azizlar, shuning uchun ham Instagramdagi akkauntimizga ham bir nazar tashlab qo'yishni unutmang. Xayr, sog' bo'ling. Siz bilan Firuza Rahmon edi.